Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Yangi hayot tumani, Qo'rg'ontepa mahallasida joylashgan. Orientirimiz Sergeli 3-chi metro bekati bo'ldi. Uyimiz 10 qavatli novostroykani 5-chi qavatida joylashgan. Uyimiz 69 kvadrat metrdan iborat. Hosili kiruvrishdan boshlab tushuntirib o'taman. Bu yerda kiruvrish prixojamizda joylashgan. Uyimiz ko'rib turganingizdek korobka holatida, svobodnoy planirovkada xohlagancha xonalarga ajratib olsangiz bo'ladi. Bu novostroykamizda 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan, qatlarimizdan orasiga bo'lsa monolit ishlatilgan. Bu yerda sanuzelga joy ajratilgan, kanalizatsiya turbalari o'tgan. Bu yerda ham kanalizatsiya turbalari o'tgan, razdelniy sanuzel qo'shilib bo'ladi. Bu yo tomonda bo'lsa gaz turbalari o'tgan, demak bu yog'imiz oshxona bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu uyimizning o'zini balkoni ham bor. Hozir chiqib ham ko'rsatib o'taman. Mashinadan kichkina balkoni bor. Kofe ichadigan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi va manzarani tomosha qilib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu yerdan bo'lsa dvorimizni bitta ko'rinishi. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya hamma sharoitlari bor va mana shunaqa sifatli yodli romlar o'rnatib ketilgan. Hosiligi podyezimizni ham bitta ko'rsatib o'taman. Bitta qavatda 5 ta xonadon istiqomat qiladi, ko'rib turganingizdek. Mana shunaqa zamonaviy liftlar ham o'rnatilgan. Hozir endi pastga tushib, men sizlarga mahallamizni ko'rsatib o'taman. Bu yerda uyimizdan tashqarisidan ham bitta ko'rinishi, uyimiz atrofida maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket hamma sharoitlar bor. Metroga ham yaqin joyda joylashgan. Mana shunaqa besedkalar, bolalar maydonchalari, zelenoy zona, avtoturargohlarini ham ko'rishingiz mumkin. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.